2002 yılının may ayı başında Vazirlar Mahkemesinin cismani şahslar tomonidan O'zbekiston Respublikasi hududiga tovarlar olib kelinishini tartibga solish to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Oradan o'tgan 6 yil vaqt mamlakatimiz iqtisodiy xavfsizligini ta'minlash, aholining sifatli iste'mol tovarlariga bo'lgan ehtiyojini qanoatlantirish nuqtai nazaridan mazkur qaror nechog'li to'g'ri tadbir bo'lganini amalda to'liq isbotladi. Afsuski, chetdan sifatsiz, qachon va qayerda ishlab chiqarilgani noma'lum bo'lgan tovarlarni noqonuniy tarzda kontrabanda yo'li bilan mamlakatimiz hududiga olib kirishga urinayotgan badnafs kimsalar hamon uchrab turibdi. Xo'sh, kontrabanda mahsulotlari qay tarzda ichki bozorlarimizda paydo bo'lyapti? Javob oddiy. Bu ayrim nafsi buzuq kimsalarning mo'may daromad orttirish ilinjidagi g'ayriqonuniy harakatlari tufayli. Tabiiyki, ular tovarlarni olib o'tishda chegara hududlardagi ko'zdan pana, aylanma yo'llardan foydalanadi. Keyingi yillarda Andijon viloyati Xo'jaobod tumanidagi Manak qishlog'i serg'alva joylardan biriga aylandi. Aniqrog'i, kontrabanda mahsulotlarini noqonuniy tarzda olib o'tishga qulay joy sifatida shuhrat qozondi. Bu hududning pastu balandini yaxshi bilgan Mirzoxjon Sotivoldiyev va To'lqinboy Yo'ldoshevlar jinoiy reja ishlab chiqadi. Ular kontrabanda mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanadigan soxta tadbirkorlarga ko'maklashish, aniqrog'i ularning Qirg'izistondagi Qora suv bozoridan sotib olgan mahsulotlarini O'zbekiston hududiga olib o'tish, aytilgan joygacha yetkazib berish singari hojat barorlikni kasb qiladi. Ko'r ko'rni qorong'uda topibdi deganlaridek, topqirligidan quvonib terisiga sig'mayotgan shavvozlar Go'zal, To'tiyo, Sharofatxon ismli tijoratchilar bilan tezda til topishadi. Sotivoldiyev, Mirzoxit va Yo'ldoshev to'lqinlar o'zlarini sodir etgan jinoiy faoliyati uchun, ya'ni Qirg'iziston Respublikasi territoriyasi hududidan noqonuniy ravishda olib o'tgan tovar moddiy boyliklarini manzilga yetkazib berish uchun uni shu tovar moddiy boy egalari fuqarolardan 250 ming, 300 ming so'mga yaqin moddiy manfaatdor bo'lganligi haqida sud tergovi davrida o'zlarini ko'rsatmalarini bergan. Mirzoxit Sotivoldiyev va To'lqinboy Yo'ldoshevlar chegaradan olib o'tilgan mahsulot miqdori ko'pligi bois ham qishloqlari Nosirjon Turg'unov va Qudrat Kenjayevlarni ham jinoiy harakatlarga jalb qiladi. Shunday qilib, 2007 yilning 22 fevraliga o'tar kechasi To'rtavlon hojat barorlar Qirg'izistonning Qora suv bozorida xarid qilingan tovarlarni qabul qilib oladi va uni Ford avtomashinasiga yuklab, aylanma yo'llar orqali mamlakatimiz hududiga olib kirishadi. Ishlari yengil ko'chayotganidan shod bo'lgan hojat barorlar endi bu yuklarni kelishilgan manzilga yetkazib berish kerak edi. Ana shu mushkul vazifani ado etish chog'ida Andijon Do'stlik yo'nalishi bo'ylab harakatlanayotgan jinoiy guruh Xo'jaobod tumanidagi chegarachi harbiylar tomonidan qo'lga olinadi. O'sha paytda bizni chegara qo'shin xodimlari chaqirdi, shu yuk ushalgandan keyin Forddagi yuklarni, rasmiylashtirishdi. Keyin biz chaqirilgan Zil avtomashinasiga yukladik. Ushbu yuklarni summasi baland bo'lgan Xitoy xalq Respublikasi ishlab chiqargan ushalgan tovarni. Bu tovarni narxi balandligi uchun bular o'zlarini 3-4 qilib bo'lamiz, bo'lib turib oformlanya qilamiz deyilgan. Maqsad bu yerda shu haqiqatda qonuniy chora ko'rishimizga to'sqinlik qilish. Kontrabanda tovar miqdori qancha ko'p bo'lsa, qonun oldidagi javobgarlik ham shu qadar og'irlashishini yaxshi bilgan Mirzoxit Sotivoldiyev va To'lqinboy Yo'ldoshevlar dastlab o'z qilmishlarini yengillashtirish yo'llarini izlaydi. Yaqin tanishlari Ziyoiddin Karimov,
Habibullah Komilov, Lochinbek Irmatov, Sherzod Xo'ja Nazarov va Botirjon Bozorovlarni do'st og'ir kunda sinaladi deb avrab yo'ldan ozdirdi. Bu tovarlar bizniki deysizlar. Ko'pchilik bo'lsak, tovarning ko'pligi ham bilinmaydi deb ularni ko'ndiradi. Bu paytga kelib g'ish qolibdan ko'chgandi. Ularning bu firiblari ham ish bermadi. Boylikka mukkasidan ketgan bu kimsalar navbatdagi chora sifatida boshxona xodimlarini o'zlariga og'dirib olish payiga tushadi. Ashyoviy dalil sifatida qo'lga olingan tovarlar Andijon shahriga olib ketilayotganda yo'lda boshxonachilarni to'xtatib kelishib olishga undaydi. Mollarni qaytarib berish evaziga boshxona xodimi Muhammad Soli Normatovga 3000 AQSh dollari miqdorida pora taklif qiladi. 33-chi militsiya maskaniga yetib borganimizda men o'zimni to'xtatishdim avtomashinamni. To'xtatishdan maqsadi shu yukni gaplashaylik, shu rozi qilamizlarda, shuni qo'yinglar, olib bormanglar, biz tushuntirdik ularga. Tushunishdan xohlashmadi. Bu urinish ham besamar ketib, molni qaytarib olishga ko'zlari yetmagach, jinoiy guruh sarosimaga tushib qoladi. Tovarlarning egalariga nima deb javob aytadi? Axir ularga va'da katta berilgandi-ku. Ana shunday o'ylardan vahimaga tushgan jinoiy guruh yanada og'ir jinoyat, talonchilikka qo'l uradi. Amaldagi qonunchiligimizga binoan kontrabanda tovarlar musodara qilinadi. Davlat daromadiga o'tkaziladi. Ana shu tartibga ko'ra bojxonachilar hojat barorlardan olingan tovarlarni Andijon supermarketiga olib ketayotganida jinoiy guruh ularni izma-iz ta'qib qilib, hatto supermarket hovlisiga da ruxsatsiz kirishadi. Bu paytda bojxona xodimlari ushlangan tovarlarni hujjatlashtirib topshirish uchun supermarket direktori qabuliga jinoyatchilar qulay vaziyatdan foydalanib, tovar ortilgan zil 130 yuk mashinasini olib qochadi. Mashq holat bo'yicha tezkor qidiruv ishlari amalga oshirildi. Ammo tovar moddiy boyliklarini ular tomonidan tarqatib olganligi, yo'q qilib olganligi ma'lum bo'ldi. Zil topildi. Zil avtomashinasini shu Asaka tumanidagi ochiqlik joyiga tashlab ketgandi. O'sha kuni huquq tartibot organlari xodimlarining tezkor harakatlari zoye ketadi. Zil 130 mashinasida olib ketilgan kontrabanda mahsulotlari topilmaydi. Vaqtincha saqlab qo'yishga olib kelingan tovar moddiy boyliklarni Andijon supermarketdan talonchilik yo'l bilan olib qochib ketmaganda ularga nisbatan qonun doirasida 1000 yengilroq jazo choralari qo'llanilishi mumkin edi. Oradan ko'p o'tmay buzoqning qochgani somonxonagacha degan naql yana o'z tasdig'ini topdi. Talonchilik yo'li bilan olib ketilgan tovarlar topilmagan bo'lsa-da, lekin jinoyatchilarning daragi chiqdi. Yashirinib yurgan jinoiy guruh a'zolari birin-ketin qo'lga olindi. Ularning aksariyatiga sud hukmi bilan qilmishlariga yarasha uzoq muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi berildi. Ushbu jinoiy faoliyatda foydalanilgan Ford rusumli mikroavtobus va ikkita Nexia rusumli avtomashina davlat foydasiga musodara qilindi. Xolmatov Doniyor To'ychiyevich 1978 yili Andijon viloyatida tug'ilgan. Oliy ma'lumotli, 3 nafar farzandi bor. Karate bo'yicha bir necha bor O'zbekiston chempioni. 1999 yildan mamlakat terma jamoasi a'zosi, xalqaro toifadagi sport ustasi. 2001 yili Malayziyada o'tkazilgan Osiyo chempionatining sovrindori. 2004 yili Ispaniyada o'tkazilgan Jahon chempionati. 2005 yili Xitoy Taypeyda o'tkazilgan Osiyo chempionati ishtirokchisi. Andijon viloyati Karatedo federatsiyasining vitse-prezidenti. Mana bu tasvirlarda Doniyor Xolmatovning karate bo'yicha O'zbekiston chempionati musobaqalaridagi zafarli odimlari aks etgan. O'shanda navbatdagi g'alabadan sarmas Doniyorning ezgu niyatlari bu
ulug' edi. Meni 80 kilogram vaznda O'zbekiston chempionligini yana bir marta qo'lga kiritdim. Men o'ylaymanki O'zbekiston bayrog'ini Osiyoda hamda Yevropa, dunyo xalqaro maydonlarda albatta ko'taramiz. Shu oldimizga qo'ygan majburiyatimiz, shartimiz ham shundan iborat. Mamlakatimizga noqonuniy tarzda kontrabanda mahsulotlari olib kirishga urinayotgan kimsalarning qilmishlari haqida so'z borayotgan ko'rsatuvda dabdurustdan mashhur sportchini tanishtira boshlaganimiz ehtimol sizni biroz hayron qoldirgandir. Kimdir o'sha mashhur sportchi Doniyor Xolmatov chegara buzib, tovarlar olib o'tish bilan shug'ullanarkan desa, avvaliga ishonish qiyin. Afsuski, Andijonda chegaradan noqonuniy tarzda kontrabanda mahsulotlarini olib o'tishni doimiy daromad manbayiga aylantirganlar orasida karatedagi muvaffaqiyatlari bilan el yurtning orini olib, nomdor musobaqalarda baland shohsupalarni egallagan sportchilarning ham borligi achchiq haqiqatdir. Murabbiylikka qo'l urgan Doniyor Xolmatov o'z atrofiga jamlagan shogirdlari va hamtovoqlariga bosh bo'lib uyushgan yirik jinoiy guruh tuzadi. Karateda orttirgan qudratiga ishongan Doniyor bosar tusarini bilmay, bir paytlar o'zi shanini himoya qilmoqchi bo'lgan xalqning, davlatning qonunlarini mensimay qo'yadi. Jinoiy to'daning tog'ini ursa talqon qilgudek yigitlari karatedan olgan saboqlari-yu kuch qudratini qora suv va boshqa hududlardan yashirincha olib o'tilgan tovarlarni manziliga yetkazib qo'yishga sarf etadi. Avtotransport vositalarini boshqarishda Schumacherga ham dars beradigan bu mushti zo'rlar yo'llarida duch kelgan bojxona, yo'l harakat xavfsizligi maskanlarida odatda masalani karatecha yo'l bilan hal qilib qo'ya qolardi. Mabodo huquq tartibot idoralari xodimlari ta'qib qilsa, hatto ularning avtotransportlarini tap tortmay siquvga olishardi. Xizmat olib borayotgan vaqtida shu bog' shamoldagi holatda birinchi marotaba u yigit bilan biz to'qnash keldik. Noqonuniy tovarni yuklagan avtomashinalar g'izillab nihoyatda katta tezlikda ketadi. Nechta odamlarni yo'llarda, misol mana yo'lni kesib o'tish jarayonida, boshqa holatlar, bu narsalar juda ko'p bo'ldi. Xodimlarning xizmatini olib borish sharoitlarini qiyinlashtirdi. Mana shunaqa holatlarda Doniyor Xolmatov o'zini qanaqa tutar edi? U haligi nima dedi? Bir tajovuzkor sifatida bir namoyon bo'ladi-da ko'zingiz oldida. U shunaqa darajada bo'ladiki, uni yonidagi turgan o'sha hamtovoqlari ham xuddi shunaqa ahvolda. Ular umuman ali bir nima deydi, insoniylik qiyofasidan chiqib ketib qolgan deydimi? Yo sportni boshqa maqsadlarda foydalanish deydimi? Yo bo'lmasam o'ta o'zini kuchiga ishonib yuborish deydimi? Bu jismoniy kuchni o'zini kerakli joyda ishlatish kerak. Sport bilan shug'ullanib, buni yaxshi maqsadlarda ishlatish o'rniga ayrim fuqarolar, xususan Xolmatov Doniyor qonunni buzib, respublikamiz iqtisodiga zarar keltirayotgan fuqarolarga yordam berish bilan bu jinoyatlarni sodir etishdi. Shu hokimiyat vakil organlariga, xususan ichki ishlar, bojxona xodimlarining harakatlariga faol qarshilik ko'rsatib, ularga tan jarohati yetkazib, o'zining jinoiy maqsadlarini amalga oshirgani sud majlisida to'liq o'z isbotini topdi. Qing'ir ko'chadagi muvaffaqiyatlardan shodlangan Doniyor endi o'zini qozi kalon sanab, odamlarning o'zaro oldi-berdisini ajrim qilish orqali yana ham ko'proq pul topishni tusab qoldi. U bu borada ham davlatga qarshi faoliyat yuritadi. Aniqrog'i, noqonuniy tarzda olib o'tilgani tufayli davlat foydasiga musodara qilinishi lozim bo'lgan kontrabanda mahsulotlarini zo'ravonlik yo'li bilan egalariga qaytarib olib berishni kasb qiladi. Masalan, g'irrom tijoratchi Muruvvat Ubaydullayevaning musodara qilingan tovarlari topshirilgan do'konga bostirib boradi va uning direktori o'g'liga do'q-po'pisa qilib tovarlarni qaytarishni talab qiladi. Xullas, nafsining yo'rig'iga tushib qolgan Doniyor havolanib borardi.
Hatta u Andijondagi bojxona postlaridan birida qo'lga olingan kontrabanda tovarlarni shu yerning o'zida egasiga olib berish darajasigacha yetadi. Bojxona xodimlari mazkur qonun buzarlikning oldini olish uchun yordamchi kuchlar chaqirayotganda ularning uyali aloqa telefonini tortib olib xizmat vazifasini bajarayotgan bojxonachilarga zug'um o'tkazadi. Ularni o'z xizmat vazifasini bajarishdan voz kechishga majbur qiladi. Karate ustasining jinoiy faoliyatida bunday harakatlar odatiy holga aylangandi. Shu tariqa bu mushtim zo'rning oshig'i olchi edi. Hamma hayron. Nahotki bu zo'ravonni so'rovchi bo'lmasa. Yosh bolalarni to'plagan, ularni jinoyatga jalb qilgan, uchgan guruh tuzgan, ya'ni jinoiy sheriklarini o'rtasidagi vazifalarni bir-biriga taqsimlab, shu bojxona qoidasi buzib olib o'tgan tovarlarni respublikani turli hududlariga, ayniqsa shu Andijon viloyati Qorasuv shahriga olib o'tilgan tovarlarni Farg'ona, Qo'qon shaharlarga, Namangan shahriga tash bilan shug'ullangan. Shu guruh tomonidan nafaqat bu bojxona qoidasi buzib tovarlarni O'zbekistonga yetkazib olib o'tish jinoyatlari sodir etgan, balki Olmaota Doniyor tomonidan tovlamachilik jinoyati, ya'ni o'zgalarni mulkini ularni qo'rqitish, ularga zo'rlik ishlatish yo'li bilan qo'rqitib, mulki yo'sondagi harakatlarni sodir etish jinoyatlarini ham sodir qilganligi sud mas'ul o'z isbotini topdi. Doniyor Xolmatov nafaqat mushti zo'ravon, balki jinoiy yo'l bilan topgan harom pullarni halollash bobida ham ustas farang edi. U yana mamlakatimizning bojxona to'g'risidagi qonunlarini buzib, Qirg'izistondan g'isht dastgohini olib o'tadi va shu tariqa jinoiy yo'llar bilan topayotgan mablag'larini go'yoki ana shu korxona daromadi sifatida legallashtirmoqchi bo'ladi. Ota-onasi hurmat qilgandagi, sportdan hurmat qilib, shu ringdan chiqqandan keyin, zaldan chiqqandan keyin oddiy bir insonga o'xshab urushmasdan va ringga kirgandan keyin eng kuchligi ringga chiqib yiqsin. Shuni talabdorimi? Oramizdan shu bitta ikkita shunaqa sportchilar chiqyapti mana. U bir yaxshi taraflarga borishdi o'rniga bu ko'chaga chiqib turib jindek shu to'polanishlarini haligi bir manfaatdorlik ishlarini qilib yuribdi. Bu eng achinarlisi mana shu narsa. Shuncha sharoitda shunaqaligi bir nima desa bo'ladi? Maza qilib shu sport orqasidan dunyoga tanilib, butun O'zbekistonga tanilib haligi yurishdi o'rniga mana shunday holatlarda uchrab juda xafa bo'lyapman men haligi murabbiy sifatida. Sud majlisi. Sud hukmi bilan Doniyor Xolmatov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining bir nechta moddasida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilib, uzoq muddatga ozodlikdan mahrum qilindi. Shuningdek, uning hamtovoqlari Muhiddin Orziyev, Dilshodbek Hamroqulov, To'lqinjon Ergashev ham tegishli jazosini oldi. Jinoiy guruhning boshqa a'zolariga ham qilmishlariga yarasha jazo tayinlandi. Sud hukmi bilan ashyoviy dalil sifatida olingan tovar moddiy boyliklar va jinoiy yo'lda foydalanilgan avtotransport vositalari davlat foydasiga musodara qilindi. Ayblanuvchilarning oxirgi so'zlari. Kechirishingizni so'rayman. Keyin imkoniyat berishingizni so'rayman. Aybimizni yuvib, imkoniyat bering, haqiqatan. O'zingiz kelsangiz, dedim. Qilgan ishlarimizdan pushaymonmiz. Qonunni buzmasdan yashashga harakat qilaman, xudo xohlasa. Shuning uchun kechirishingizni so'rayman. Kechirim so'rayman. Sportdagi muvaffaqiyatlari tufayli elning e'tiborida bo'lgan Doniyor chempionlik shohsupasidan sudning qora kursisiga quladi. Elning la'natiga emas, rahmatiga musharraf bo'lish uchun bu sportchilarda imkoniyat ham, salohiyat ham yetarli. Mening nafsim balodur, yonar o'tga salodir.
nafsining quliga aylanib, qonunlarni mensimay chegara buzishni, nizoli masalalarda hakamlik qilishni, qo'yinki ishlamasdan tishlashni umrining mazmuniga aylantirgan bu kimsalar halol mehnat qilib ro'zg'or tebratishning qadriga endi panjara ortida yetsa ne ajab.